Abdullayev Komil Egamberdi o'g'li 1990 yılda Toshkent shahrida tug'ilgan. Hay'at Tahrir Ash-Shon terroristik tashkiloti a'zosi. Abdullayev 2018 yılda dini ekstremistik oqimlar xalqaro terrorchilik tashkiloti emissarlarining ta'siriga tushib, Suriya Arab Respublikasida faoliyat yuritayotgan Hay'at Tahrir Ash-Shon terroristik tashkiloti tarkibiga qo'shilish maqsadida chiqib ketadi va jangovar harakatlarda ishtirok eta boshlaydi. 2021 yılda Rossiya va Suriya qo'shinlari tomonidan olib borilgan antiterror operatsiyalari natijasida Abdullayev Suriya Arab Respublikasidan Turkiya davlatiga o'tib, Istanbul shahridan qo'nim topadi. Abdullayev Komil Egamberdi o'g'liga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244 prim 2 hamda 155 prim 2 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan.